boqma xunajin so'raganlar uchun boqma xunajinlardan ko'rsatamiz akalar. Oq variantlardan, ola variantlardan, yazyovon parodalaridan deganlar uchun. Bo'ylari 1.15 bunisi chiqadi, 1.15 dan balatroq bunisi chiqadi. Bu yosh qanaqa bularni? Chiqarmagan. 5 dona ekan. Tarjimayapsizmi? 1.15 bunisi chiqadi, 1.15 dan balat, 1.15 atrofida chiqadi. Pullari necha pullardan kam bor? 11 milliondan kami bor. 11 dan kami bor. Ikkalasi ham toza qissar. Rosa boqadigan payt kelgan. Savdosi qanchaga bordi bular? 10 million 300 bunisi. Bunisichi? 9 million 900 ming so'm bunisi savdo bo'pti. 10 million 300 ming bunisi savdo bo'pti. Telefon nomerini aytib qo'yasizmi? Bitta yurgizib yuboring shunday qilib. Telefoningiz 91 lik. Necha? 127. 127. 24. 13. Yazyovon ishtixona yuqori tepa bo'ladi. Ishtixon aloqaga chiqaveramiz akalar, boqma xunajin so'raganlar uchun.